tilanchi Botir Tursunov va Botir Parpiyevlarning Andijondagi eng ishonchli odami, sobiq Andijon viloyati IIB boshlig'i o'rinbosari, Milliy gvardiya Andijon viloyati boshqarmasi boshlig'i polkovnik Doniyor Badalov boshchiligidagi uyushgan guruh haqida. Guruhning 2018-2020 yillar davomida sodir etilgan firibgarlik, jinoiy uyushma tashkil etish, juda ham ko'p miqdordagi davlat kredit mablag'larini talon-taroj qilish orqali o'zlashtirish, jinoiy faoliyatidan olingan daromadlarini legallashtirish, soxta tadbirkorlik xizmat vazifasini suiiste'mol qilish, pora olish kabi sodir etilgan jinoyatlari bo'yicha qo'zg'atilgan jinoyat ishlari bo'yicha dastlabki tergov harakatlari 3 oy davomida Andijon viloyati IIB tergov boshqarmasi olib borildi. Tergov harakatlari 1 oy davomida Andijon viloyati harbiy prokuraturasi tergov bo'limi tomonidan davom ettirildi. Dastlabki tergovda ahamiyatsiz qoldirilgan va yashirilgan ko'plab jinoiy holatlarga to'laqonli huquqiy baho berilishi uchun jinoyat ishi materiallari qo'shimcha tergov qilish uchun Andijon viloyati IIB tergov boshqarmasiga qaytarilgan. Hozirda ushbu jinoyat ishi bosh prokuratura va DXXning nazoratiga olingan. Polkovnik Doniyor Badalovning kuyovi Andijon shahar IIBsining tergovchisi, jiyani esa harbiy prokuraturaning tergovchisi Badalov Doniyorning jinoyat ishini yashirishga urinishgan. Andijon viloyati harbiy prokuraturasining halol tergovchisi, tergovchi Nodir Turakulovning ishini tergov qilib, uni qamattirgan xodim ekan. U polkovnik Doniyor Badalovning jinoyatlarini fosh qilib, ishi qo'shimcha tergovga qaytargan. Polkovnik Doniyor Badalov muqaddam Andijon viloyati IIBsida ichki inspeksiyada ishlagan. Asli shahrixonlik. Botir Parpiyevning yaqin qadrdonining o'g'li. Doniyorni Botir Parpiyev qo'llagan. 2007 yilda viloyat OVRga boshliq qilgan. 2010 yilda Andijon viloyati IIBs boshlig'i Dilshod Bobojonovga o'rinbosar qilgan. 2018 yilda esa Botir Tursunovga tavsiya qilib Milliy gvardiya Andijon viloyati boshqarmasiga boshliqlikka tayinlatgan. Polkovnik Doniyor Badalov tug'ishgan akasi mayor Badalov Hayotbek Baliqchi tumani IIBs boshlig'i lavozimida firibgarlik qilib odamlarning juda ham ko'p mablag'larini aldab o'zlashtirganligi uchun sudlanib qamalgan. 2020 yilda Doniyor Badalov egallab turgan lavozimidan bo'shatilgan. Nafaqadagi polkovnik Doniyor Badalov o'z atrofiga tanishlari Baxtiyor Meliboyev, To'lqin Siddiqov, xotini Aziza Ahmedova va tadbirkor ukasi Sanoat qurilish bankdagi yurist. Ko'plab tadbirkorlar mol-mulklarini garovga qo'yib, o'zlarining nomlarini tashkil etilgan MTJlarini shartnomalarini tuzishib, hukumat tomonidan tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishga ajratilgan 2 milliard so'mdan imtiyozli kreditini maqsadsiz sarf etishgan. Ushbu marganlarni bir qismini Doniyor sheriklariga bo'lib bergan. Polkovnik Doniyor Badalovning JKning 295-209-167-168-242-243 va boshqa moddasi bilan malakalanishi lozim. Ko'plab jinoyatlar dastlabki va keyingi tergov organlari tomonidan malakalanmay, jinoyatga jazo muqarrarligi ta'minlanmagan. Mana sizlarga O'zbekiston klanlariga mansub bo'lgan shaxslarning davlat mablag'larini o'pirib bo'yishlarining bir aniq dalili. Mamlakat tadbirkorlarni sindirishlariga yaqqol misollar. Jinoyat ishi aldangan va mulklari va pullaridan mahrum bo'lishgan Andijon shahrilik tadbirkor Vosiljon Tohirov va Xonobod shahrilik tadbirkor Jahongir To'lanovlarning ko'plab ariza va shikoyatlari asosida 2021 yilning 25 oktyabrda 304/01/2021 649 son bilan Andijon shahar IOFM boshqarmasining katta tergovchisi Nilufar Mo'minova qo'zg'atgan. Tergov boshqarmasi Doniyor Badalovni farishtaga aylantirib, uni muqarrar uzoq yillik qamoq jazosidan qutqardi. Mana adolat, mana sizlarga haqiqat. Mirziyoyev prezidentlik davrining va klanlarning adolati va haqiqati. Klanlar polkovniki Doniyor Badalov Andijon viloyati IIBsining OVRi yoki ZCKFRO bo'limining boshlig'i bo'lib ishlaganida ko'plab jinoyatchi fuqarolarga yangi pasportlarini rasmiylashtirib bergan. Maselko korxonasining bosh direktori va ta'sischisi bo'lgan klan vakili Baxtiyor Meliboyevning narkotiklari, avtomagnitolari va palma yog'i kontrabandasi bilan shug'ullanib kelgan otasi G'olimjon Meliboyevning jinoyatlarini fosh qilib, 2010 yilning iyun oyida Andijon viloyati prokuraturasi tergovchisi Qahramon Nodirov tomonidan tergov qilingan. Toshkent 30 mart 2022 yil.